Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilarimiz, tinglovchilarimiz, abituriyentlarimiz, bizning doimiy muxlislarimiz. Rus tilini o'rganishda davom etamiz. Bugun biz siz bilan rotlarni ko'rib chiqamiz. Uning sir-sinoatlari, razgovorda qanaqa qilib undan foydalansa bo'ladi va shunga doir barcha holatlarni ko'rib chiqamiz. Tayyor bo'lsanglar, poyxon. Assalomu alaykum. Mana shu 2022-yilda Rossiyaning nufuzli universitetlarida talaba bo'lmoqchimisiz? Qanday yo'nalishlar, qanday ta'lim shakllari va qaysi shaharlarga topshirmoqchisiz? Barcha ma'lumotlar bo'yicha berilgan raqamlarimizga murojaat qiling va o'zingizga kerakli bo'lgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Demak, mujskoy roddan boshlaymiz. Mujskoy rod erkak jinsiga mansub. Qaranglar, undoshlar bilan tugagan otlarga y harfi bilan tugagan otlarga tel va ar bilan tugagan otlarga va erkak jinsiga mansub bo'lgan otlarga mujskoy rod deyiladi. Masalan, qaraymiz, qaranglar. Demak, undosh bilan tugayapti, ana dom oxirgi harfi undoshmi? O'sha 21 ta tugagan barcha undoshlar esdan chiqarmanglar, mujskoy rodga mansub. B, V, G, D, T, L, R bilan tugadimi? Tamom, mujskoy. B bandi otlarning oxirgi harfi Y harfi bilan tugasin. Y ikratka. Muzey, geroy va shunga o'xshash. V bandi otlarning oxirgi harfi qaranglar, mayakki znak bilan tugadi. Lekin u mayakki znak yoki tel yoki ar bilan tugayapti, yoki tel yoki ar bilan. Uchitel, pisatel, slovar, kalendar ushbu holatda ham bu mujskoy rod deyiladi. Va oxirgi bandi erkak jinsiga mansub bo'lgan otlar: papa, dядя, дедушка, братишка. Ko'ryapsizlarmi? Oxirgi harfi a. Lekin ularning jinsi erkak bo'lganligi uchun mujskoy rodga mansub deb aytishimiz shart. Endi mujskoy rodni egalik olmoqchilari bor, qaranglar. Meniki moy, seniki tvoy, bizniki nash, sizniki vash, o'g'il bolaniki yivo, ularniki ih deyiladi. Zapiska qo'yib, eshitib yodlaysizlar. Masalan, qaranglar. Dom, muzey, uchitel, papa, ana mujskoy rod otlari keldi, ha? Demak, mujskoy rod otlariga mujskoy rod olmoqchilari qo'yiladi. Uchitel, moy uchitel, tvoy uchitel, naш учитель, ваш учитель, его учитель, их учитель, дом, мой дом, твой дом ва оказо. Хуллас, қисқаси шуки, бир соат дарсни чўзиб ўтишдан фойда йўқ. Қисқа аниқлиқда тушунтираман, мағзини чақиш сизлардан. Ундошлар билан тугаяптими от? Е ҳарфи билан тугаяптими? Мякки знак тел ва ар билан тугаяптими? Эркак жинсига мансуб отлар билан тугаяптими? Ushbu holatda meniki, senikilar, moy, tvoy, nash, vashlardan foydalaniladi. Endi jenskiy rodda 3 ta bandi bor. Otlarning oxirgi harfi yoki a bilan tugasin, yoki ya bilan tugasin, yoki mayakki znagi, qaranglar, zeng yoki ost bilan tugasin. Zeng yoki ost bilan tugasin. Masalan, жизнь, болезнь, новость, радость, моя жизнь, твоя жизнь, наша жизнь, ваша жизнь, её жизнь, их жизнь. Радость, моя радость, мой радость деп айта алмаймыз, чүнки женский родка мансуб да. Моя радость, твоя радость, наша радость заключается в том, что мы вместе. Біздің хурсанчылығымыз, біздің біргелігіміз да, и борат.
Ya'ni bizning birgaligimizda degani. Qaranglar. Men o'zbekcha tushuntiryapman sizlarga. Audio darsliklarim ruscha bo'ladi. Mavzuni ruscha tushuntira olmayman. Ya'ni o'zbekcha tushuntiraman sizlarning yaxshi tushunib olishlaringiz uchun. Poyinglar, ребята. Вот так. Женский родны ham olmoshlari bor, egalik olmoshlari. Meniki moya, seniki tvoya, bizniki nasha, sizniki vasha. Qiz bolaniki deganda, qiz bolaniki yiyo deyiladi. Ularniki esa nima deyilar ekan? Ih, ya'ni женский родның алмашлары шулардан иборат. Моя книга, твоя подруга, наша зарплата, ваша стипендия, ее друг, их школа. Говорим сюда. Их ке, қараңлар, у хам мужской, хам женский, хам средний, больше учен, более билишлиги учен, исталган отны койшимиз мумкин. Их дом, их книга, их место. Ya'ni o'zgarishsiz. Средний родга keladigan bo'lsak, qaranglar, средний родда 4 ta bandi bor. Otlarning oxirgi harfi yoki O bilan tugasin, yoki Y bilan tugasin, yoki Yo bilan tugasin, yoki Mya harflar birikmasi bilan tugasin. O, Y, Yo, Mya. Poyinglar-da? O, Y, Yo, Mya. Masalan, O ga место, Y-ga поле, море, Y-ga белье, Mya-ga имя, время. Ushbu holatlarda biz средний род otiga mansub so'zlar deb tushunishimiz mumkin. Средний родning ham egalik olmoshlari bor. Endi meniki deyish uchun biz моё, seniki, твоё, bizniki, наше, sizniki, ваше, ularniki, их deyiladi. Tamom, qaranglar. Deloma mening ishim deyish uchun моё дело deyish kerak. Время мя средний род. Sening vaqting твоё время. Keldi, пришло. Chunki время средний род. Твоё время пришло. Qachon, когда boshlaysan, начнёшь. Твоё время пришло, когда начнёшь. Дарс, урок. Твоё время пришло, когда начнёшь урок. Дарслар билядиган бўлса, уроки. Бугун, сегодня. Сегодня пришло твоё время, когда начнёшь уроки. Қаранглар, гап қанақа ясалып кетиапти. 20-чи дарсларимизга бориб, шунақа гапларни бемалол тусадиган бўласизлар. Лекин унгача эса биз ҳали энди бошладик. Босқичма-босқич тепага қараб чиқиб бораверамиз. Фақат сиз audio darsliklarni yodlab, mavzularni tushunib, konspekt qilib, olg'a intilishda davom eting. Shuning bilan rodlar darsimiz tugadi, keyingi darsda ko'rishguncha. Paka-paka!